Assalomu alaykum, biznes ishqibozlari, yana sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugun videomizda oson, qulay, hozirgi kunda zamonaviy bizneslardan biri profiliga gul solib, dukun sotish biznesini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ko'rakalaringiz profili gul soladigan, dukun, uskuna mana shu bo'ladi. Mana. Video davomida ko'radigan bo'lsalaring, mana shu oddiy profilga mana shunday holatdagi chiroyli gul solib, mana ko'rakalaring pastda ham bor. Mana ko'rsataylik. Mana shu holatga keltirib gul solib, yukishlarni sizlarga ko'rsatib beramiz. Mana bu tomoni yana boshqacha turdagilar ham bor. Ya'ni ushbu videoda Farg'onaning marg'ilonda ko'rsatib o'tkazyapmiz. Kimda mana shu uskunani olmoqchi bo'lsa, gul chiqaradigan uskunadan. Pastki telefon nomerini qoldirib qo'yaman, opisiyana va kommentariyadagi telefon nomerga aloqaga chiqib, gaplashib olishlaringiz mumkin. Qani biz videolarimizni boshlaymiz. Mana biz videolarda boshlab o'tdik. O'sha aytib o'tganimdek, o'sha istanu gulni bukib profilga shakl beradigan. Bu tomonda xuddi o'sha profildan mana gullarni uje svarka qilinib tayyor qilib qo'yilgan. Rishotka, panjaralarga qo'yishga uje tayyor mana. Chiqqan gulni svarka qilib yopishtirib qo'ysa bo'ldi. Qani. Bu tomonda yana boshqacha ko'rinishdagilari. Xuddi shunaqa gullar chiqadi. Endi sizlarga qanaqa qilib turib mana shu gulni chiqarishini, bir kunda qancha chiqaradi, qancha gulni bukadi, necha pul daromad topish mumkin, shular haqida sizlarga ma'lumotlar berib o'tib ketamiz. Albatta, Ziyodilla akamiz bilan birgalikda yordam beradilar akamiz bizga. Bu stanovimiz universitet stanovi. Profillarga gul bosib sotish. Darvozachilarga, periklaslarga kerak bo'ladigan harchalik gullarni yasab beradigan stanov. Bu stanovimizda motor reduktori bor. 7.5 kilovatli motorimiz bor. 380 da ishlaydi. Bu stanovimizning bir tomoni profillarni arka qilib, yumaloq qilib yuritsalar, bu tomoni profilga gul bosib beradi. Gul bosib beradi. Ha, men sizlarga hozir gul bosgan jarayonni, bukkan jarayonlarni ko'rsatib beraman. Boshlayman. Bu hozir pedalda ham ishlar ekan-a, yoqib o'chirish. Pedal qo'ldan ham bor-a? Bu stanovimizni tanishtiradigan bo'lsak, bu stanovimiz knopka orqali ham ishlaydi. Chap o'ngga, to'g'rimi? Chap o'ngga ishlaydi. Bu joyi tezligini ko'tarib pasaytiradigan joyi. Ishlash tezligini o'zimizga kerakli darajada tez, sekin ishlatishimiz mumkin. Bundan tashqari oyoq pedallari orqali ham ishlatishimiz mumkin. Tushunarli. Bo'ldi aka, boshlayverdik. Buni darvozachilar, shotkachilar olsa yaxshi soqa qilar ekan-da. Juda zo'r soqa qiladi. Chunki ish o'zidan bo'ladi asosiy. Darvozachilarga qo'shimcha biznes bor aka. Ha? Qara, gulni sotib oldi-da shu. Ha, gulni sotib oldi. Endi biz buni yumalab arka qilib bukib beramiz. Mana shu tomonda bukilar ekan-da aka. Ha. Bu gulda yumalar qilish uchun labka qilib yaparaqlab olishimiz kerak. Tezlik pasaytiradi. Tezlik ko'tarish kerak ekan-da. Ko'tarish kerak. Hoppa. Uchini shunda labka qilib olamiz. Bukishdan oldin-da? Bukishdan oldin. Buni uchidagi matrisa deylar ekan-da bu. Qolipmi endi aka? Qolip. Alishar ekan-da. Qolip. 6 xil qolipimiz bor, 2 xil gulimiz bor, ulitka. Bundan tashqari kvadratlarda arqon qilib ish beradi. Profillarda kalsol qilib beradi mana bu yordamida kalsol shu diametrli va boshqa qo'shimchalari bor. Hozir mana shu uskunaga nechta qo'shib beriladi bunaqa gullaridan aka sotiladigan bo'lsa? Jami 10 xil gul qo'shib beriladi. 10 xil gul qo'shib beriladi. Mana. Bu gullari katta, kichkina holatiga qarab turib uchidagini alishtira olasizlar. Video davomida ko'radigan bo'lsalar, mana shu stanovni chiqargan, mana shunaqa stanovdan chiqarilgan gullarni sizlarga do'konini ko'rsatamiz. Ya'ni do'kon Farg'ona Polcha bozor. Polcha bozoriga boramiz. Xuddi shunaqa gullar juda sotilayotgan, mana shu stanovdan chiqqan gullarni do'kondan sizlarga ko'rsatamiz. Ya'ni bu nimaga?
Dükkanda kanaka güller çıkaradı, tayyor bitken güller kanaka bo'ladi, kanaka şekilde bo'ladi, sotilish kanaka bo'ladi, shularni ham sizlar o'zlari tayyor dükkandan ko'rasizlar. Misol uchun mana shu uskunani oladigan bo'lsalaring, o'zlari bitta dükkan açıp turib, o'zlaringni mana shu stadiondan chiqqan güllarni sotishlaringiz mumkin. Xolasalarni optimga shu magazinlarga yetkazib beriladi, aka. Bo'ldi aka. Bu nimasi aka? Bu tushsa qo'yiladigan joyi. Gulbikadigan qo'yiladigan joyi. O'zi uskunani o'zi aka shetda yasalganmi yo zavodskimi? Qolipdan qalloq shetda yasalgan, ustidagi motorlar, kastornilari Rossiyadan olib kelingan. Keltirilgan. Ba'zi qismlari. O'zi shetda yasalgan aka. O'zi shetda yasalgan. Bundan tashqari bu stanovda yana qatta yasaladi aka. O'zbekistonda bittami? Faqat sizlarda yasaladi? Faqat sizlarda yasaladi. Narx tomondan chi aka? Narx tomondan eng arzoni bizda. Eng arzoni biz. Necha pul bo'lishi mumkin hozirgi shunisi? 4800. Aytilish narxi? Dastavkasi bilan birgalikda. O'zbekiston bo'yicha aka. O'zbekiston bo'yicha. Hozir yana bizga yangilik aytildi. Ya'ni buni yana yangichi bibiska chiqyapti-ku, bu 380 da ishlaydi. Yana buni 220 ga ishlaydigan, ya'ni narx tomondan sal arzonroq varianti ham uje vaqt o'tgandan keyin shu kunlarda chiqariladi aka. Yangicha ko'rinishdagilari. Uje chizmalari chizib, o'sha yangicha ko'rinishdagini uje o'ylashyapti akalarimiz. Ilmash brendi asosida qilyapmiz. Mana metallari ham qattiqqina. Oldin buni metallari qattiq. Yaxshi tovlangan, kalitlangan. Kuydirilgan ekanda? Ha, buni kalitlangan. Bu shu metalli ham boshqacha. Buni keyin buni oldin bir Rossiyadan bir 1.5 yil oldin olganimizda narxi bizga 6.5 ming dollarga to'xtagan rastamushkalari bilan. Shuni hisobiga biz molanini ichida narsalarni, motori 7.5 narsalarni olib kelyapmiz-da, bizga arzonroq tushyapti. Shuni hisobiga mana shu yerda ba'zi bir narsalarni teryapmiz. Shuni hisobiga narx jihatdan 6.5 ming hisobiga 4800 dastavkasi bilan qilib beryapmiz. Qancha sotdik va ishni qilishyapti ba'zi bir joylarda. Daromad qilishyapti, aka. Endi daromad tomonga deganingizga hozir bir kunda qancha daromad, bir oyda qancha daromad topish mumkin ekan? Xo'p, bir oyda 1000 dollardan 500 dollargacha eng kami shunaqa topish mumkin, harakatiga bog'liq ketaveradi. Ishiga qarab turib, aka. Mana rishotkalar qilsa bo'ladi. Misol mana biz rishotkalar qilib sotamiz. Shunaqa rishotka, ba'zi bir narsalar qatiga qo'yadiganlar qilsa bo'ladi. O'zini ideyasini qilib, ideyasiga qarab chiqaraveradi. Tushunarli. Ha, uje ziyodalarga hamma savol qilib bo'ldilar. Uje bukishga. Chiqarib, bo'ldi, ko'r. Büküb verir, aka hazır bu. Bu arka kılıp büküb verir, aka. Arka kılıp büküb verir. Bunu azgına kemçin, köz kemçin uzak olsa özür soruyoruz. Bu gradiki koyvalanı mı aka? Biz bu güllerde razmerleri var, profillerde kançadan kesiş gerek, kançadan kesiş şu güller çıkardı, şu meselelerde biz örgatı, barca malumatlarda biz ularga işletişte örgatasılar, öz yani? Veremiz. Bundan taşlar uşa kilişip, kilişip olunsa, şu narsan sosyal uzumuzda sıkımız var, uşa sıkta. Aytilgan insonni bir hafta 10 kun davomida o'rgatib, bu gullarning qanday chiqish holatlari, qanday sotilish holatlarini biz o'rgatib, xizmat ko'rsatamiz. Qachonki inson bo'ldi, men tayyorman deganda biz jo'natib, ularning ishini yurg'izib beramiz. Yurg'izib beradi. Biznesini yurgizishga yordam beramiz. Shunaqa. Ana shu holatda ishladi. Yana ko'pchilik aytishi mumkin, ushbu stanov qatta videoda qatta olinayotgan deyishlaringiz mumkin. Ushbu videoda Farg'ona Marg'ilon. Marg'ilon ya'ni Marg'ilonning akvapark. Akvaparkga yetmasdan turib, ya'ni lazer xizmatlari Sardor akamizning joylari. Akvaparkga yetmasdan turib, mana. Yaqinroq sizlarga ko'rsataman, mana. Yo'lni bo'yida lazer xizmatlari. Xuddi mana shu joydan ko'rsatyapman. Tashqarida o'tib ketayotganlaringizda katyollar ham qo'yib qo'yilgan, mana. Mana shu tomondan bilishlaringiz mumkin. Sardor akamiz sexlarini sizlarga ko'rsatyapmiz. Bitta gulga chiqargani qancha vaqt ketadi aka?
Boşta 4 minut 5 minut vaxt ketadi. Agar professional darajada 3 minutda chiqadi. 3 minutda bitta gulga aka. Bu tomoni nima ekan aka? Bu tomoni profillarni archa qilib, nimalar qilib, bu yerga xizmat qiladi. Profil gib. Profil gib. Buni ko'rsatib o'tsak bo'ladimi? Bu narsada biz 6'ya 4, 5'ye 5, 4'ye 4, 3'ye 3 profillerde erkek kılık. Priyamya priyamya profillerde yunana şekilde çıkar bir aramız. Bunlardan köpünce faydalanışlardı. Çiplislerge erkek halatta faydalanışlardı profillerde. Hazır profil yok hakem? Hazır profil yok. Hazır silahı kursat bir almadık ki ben şu zamanda profil bükedik hakem. Bundan taşkarı bana şu gül çıkar bir ediyon stanoydan taşkarı sentrifuga stanoylar hem var. Yani mana şu sexda yasaladi. Sentrifuga stanoy, gul chiqaradigan stanoylar stanoydan chiqqan o'sha gullar sotiladigan do'konga keldi. Ko'rayotganlaringizda tashqariga har xil gullardan savarka qilib qo'yilgan. Mana tanlab olish uchun. Hozir jicha shom payti bo'lib qoldi. Kechi bo'lsa ham sizlarga kelib video olib ko'rsatishga qaror qildi. Hammasi o'sha stanoydan chiqqan. Hammasi stanoydan chiqqan gullar. Har xil ko'rinishdagi. O'sha Polsha bozorini yonida, Farg'onada Polsha bozor desalaring ko'pchilik biladi o'zi mana. Kimdan-kim shu qatori mana shunday gullarni olmoqchi bo'lsa, stanoydan chiqqan gullarni olmoqchi bo'lsa, mana shu nomerga aloqaga chiqib olasizlar. Endi ichkariga kiraylik, do'konda ichkaridagi gullarni sizlarga yana ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana svetni yoqib oldi. Aytib o'tganimizda jicha tashqari qorong'i. Hammasi stanoydan chiqqan. Mana shunday holatda tayyor gullarni optimga sotishlaringiz mumkin. Stanoydan chiqarib. Bu kichkina simlar ekan mana. Bular hammasi o'sha profildan qilingan gullar. Har xil endi batta har xil ko'rinishdagilari bor. Endi bu ideyaga qarab turib gullar qilinaveradi. Xullas mana shu do'konga kelingan bo'lsalarni tayyor gullarni ko'rishlaringiz mumkin. Ya'ni stanoydan chiqqan holatdagi sifatini, qanaqa ko'rinishda chiqayotganini. Bu do'konda gullardan tashqari rishotka, xuddi shunga o'xshagan gullarda har xil turlaridan bor. Panjara rishotka qilmoqchi bo'lsalaring, shu yerga kelsalaring ishlaring bitadi. Mana o'sha darvozaga, rishotkaga ishlatiladigan har xil ko'rinishdagi gullar. Sizlar bilan har doim de Rustam Qosimov bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomatda bo'linglar. Videomizni yoqsa klass, yoqmasa dislayk bosib, o'z fikringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Sog' bo'linglar.